Çalı kuşu. Ustozlar qo'rqadigan daraxt mana shu. Men bu daraxtdan ko'p marta yiqilganman. Agar seni ham menga o'xshashini ko'rishsa, maktabga qabul qilishmaydi. Ha, daraxtni sindiramizmi? Yo'q. Unga chiqib olamiz. Chiqolmayapman. Ha, chiqyapman. Qo'yil. Meni bu yerdan topisha olmaydi. Gülce'ye o'xshagan ko'p bolalar maktabimizda ta'lim olishgan. U ham tezda ko'nikib ketadi. Ammo Gülce juda qaysar qiz. Undan battarlarni ham ko'rganmiz. Kimlar qo'limizdan o'tmadi deysiz? Yo toba. Bu nima degan gap bo'ldi? Buni qarang a. Gülce, qayerdasan? Qani chiq, tarbiyaching shu yerda. Tarbiyachi? Bu nima deganingiz? Olib keting bolangizni. Qani edi qush bo'lsam? Bilasanmi, mening ismim Chola qushi. Yo, bunaqa ism yo'q-ku. To'g'ri. Aslida mening ismim Feride, ammo do'stlarim Chola qushi deyishadi. Bilasizmi, mening ismim Gulje, lekin dadam meni Xotkicha deydilar. Voy, bizni ko'rib qolishdi. Kiring. Meni chaqirdingizmi, xonim? Ke, qizim. Feride, senga ish topdim. Qanaqa ish? Bugun sen tanishgan bola. Ha, Gulje'mi? Juda shirin qizcha ekan. Judayam. Rosa to'polanchi. Xuddi seni bolaligingdagidek. Xullas, otasi qizini anchadan beri maktabga bermoqchi bo'lyapti. Ammo bolani ko'rding. Maktabni vayron qilib yuborishi mumkin. Otasi murabbiy, ijtimoiy ko'mak vakolatxonasida ishlaydi. Xotinidan erta ajragan. Juda obro'li, ishonchli, hurmatga sazovor odam. Hurmatga sazovor bo'laversin. Men uchun u qizidan qutulmoqchi bo'lgan odam xolos. Aksincha, qiziga yaxshi ta'lim berish niyatida. Xuddi seni dadangdek. Murad bey kecha kelgandi. Zararlarimizni to'lab ketdi. Murabbiya kerak ekan ularga. Murabbiya bo'lamanmi? Agar xohlasang. Har kuni soat 4 dan oldigacha Gulchaga dars berasan. Seni vaziyating haqida murabbiyga aytgandim. 3 oylik maoshingni oldindan berib ketdi. Mana 3 oylik maoshing. Bugun sevishganlar emasmiz xolos. Undan boshqa har doimgidek bir-birimizga yaqinmiz.
Allohim. Doim aziyat chekkanimda menga Xizrni jo'natgandek bo'lasan. Doim yiqilganimda o'rnimdan turishimga ko'mak berganing uchun. Mendan umidingni uzmaganing uchun. Meni unutmaganing uchun sendan minnatdorman. Mujgan. Xonani taqillatib ko'rdim. Ovoz chiqmagach uxlayapsanmi degandim. Shu yerda edim. Yaxshi ham shu yerda ekansan. Tinchlikmi? Bugun Feride menga bir-birimizga yaqinmiz dedi. Shunday sizlar. Bilmasam, umidim uyg'ondi. Balki qaytar. Ertaga qurbaqa ovlashga boramiz. Yuzingni bujmaytiraman, dars uchun. Lekin men buni uchrashuvga aylantirmoqchiman. Men nima qilishim kerak? Feride ochiq havoda nonushta qilishni yoqtiradi. Qiymali somsani ham yaxshi ko'radi. Ha, pishirasanmi? Hozir boshlayman. Go'yo hamma narsa o'z maromida ketayotgandek, go'yo hech nima bo'lmagandek. Go'yo men sendan ayro qolmagandek, kun chiqadi. Oy botadi. Yo'lning narigi betidagi novoyxonada har tong issiq non pishadi. Maktabda darslar davom etadi. Ayriliq deganlari g'alati narsa ekan. Ikkimiz qonga belanib yotgandaymiz, ammo hech kim o'lmaydi. Nafas olayapmiz, ammo hech kim yashamayapti. Masxarabozlik tomoshasini ko'rsatgandek ekan. Ching qon yig'lasa ham yuzing kuladi. Umidim chin dildan kulish. Tonglarim, yorqin kunlarim. Bechoragina jonim. Eh, meni yuragi jasur. Sevgisi bolacha yorim. Qarang, Kamron. Qo'llarimni bo'sh qo'yib, sizsiz yashay olmayapman. Xayrli kun, rais. Kel, oğlum, kel. Qahva damlayotgandim. Bugun kayfiyating chog'. O'quvchimizni ko'rgan chehrang o'zgarishi tabiiy. Bugun qurbaqa ovlashga ketyapmiz. Qurbaqa ovlashga? Romantikani qaranglar. Nima bo'lganda ham shoirsan-da. Ilmga muhabbatdan bu dars uchun. Xo'sh, o'quvchi qizimiz qalay, yaxshimi? Yaxshi. U bu vaziyatga yaxshi ko'nikdi. Men eplay olmayapman. Bolaligidan chiniqqan u. Kamron? Kelyapman. Men qahvani kutmay qo'ya qolay dedi. Tushdan so'ng shifoxonaga boraman. Narimonning dorisi keldi. Bosh vrach qo'ymayapti. Bemorning yaqinlarini yozma roziligi kerak deb. Bemorning yaqini eri bo'ladi. Tushundingiz, qolganini gapirmay qo'ya qolay. Xullas, imzoingiz kerak. Xo'p, boraman. Sen ishingni qilaver. Xayrli tong. Xayrli tong. Kamron beni kutyapsanmi? Dars uchun. Xo'sh. Balki yana yaqinlashib olish uchun bugun imkon bo'lar. Xotirjam bo'l.
Ayrilganingizni bilaman. Do'stlaringga, boshqalarga aytmayman, qo'rqma. Yo'q, aytsiz bo'ladi. Men yashirayotganimni sababi agar aytsam, har xil savollar ko'payadi. Nima bo'ldi, nima dedi kabi. Men bu haqda gapiradigan ahvolda emasman. Shunga aytmayotgandim. Men buni asl sababini aytaymi? Chunki sen hali ham o'zingni unga tegishli deb o'ylaysan. Yaxshi qoling, ko'rishguncha. Xayrli tong. Xayrli tong. Qani tusha qol. Oppa. Mana xo'jayin. Rahmat Jumal afandi. Ferida, shoshma. Shoshma. Yordamlashmaysan ham. Yo'l bo'yi hech ham gapirmading. Birontasi tayinlab qo'ydimi? Ishimizni qiraylik. Qayerda qurbaqalar? Seni bir qo'rqitaymi? Bu yoqqa kel. Dumbul, qo'y yuboring meni. Qo'y yuborsam yiqilib tushasan. Ferida, sekin, qayoqqa ketyapsan? Yiqilasan. Yiqilsam tutib olasiz. Tutib olsam qo'y yubormayman. Baribir qo'y yuboring. Bu yerga dam olgani keldingizmi? Men nonushta qilamiz deb o'ylagandim. Nonushta qilganman. Ishondim. Nonushta qilmaganingni bilaman, kofirida. Mayli, qornim to'q. Ferida, iltimos kelsang-chi. Necha kundan beri ishda ham yo'q. Birga ekanimizda kel, ovqatlanib olaylik. Keyin seni sog'inganimda yana och qolaman. Yo'q, men parhezdaman, bemalol. Mayli, o'zing bilasan. Ixtiyoring. U holda bir o'zim nonushta qilaman. Somsami? Qiymali bo'lsa kerak. Mujigana ham pishirgan. Boshimga tegi dedi Ferida. Uzr. Sizga tegdimi? Oy. Haligi. Kechirasiz. Shu tomonga uchdi. Voy. Qarang. Murabbona ichiga tushibdi-ya. Gul murabbosimi? Nonga surtib beraymi?
mayli. Bir tishlam xolos. Ozgina yesam bo'ldi. Yeyaver. Qaymoqdan yeysanmi? Ozgina och. Qani, birga nonushta qilamiz. Birga o'tirib yesak hech nima qilmaydi-ku. Feride. Yana umid uyg'onib qolmasin deb. Bilaman. Somsan ol unda. Bir bo'lak. Men qaymoq yeyman. Sayfiddin bey. Bilaman, hozir mavrid emas, ammo xullachi ishini hal qilsangiz bo'lardi. Qo'shnilar ajrashganimizni eshitishgan, shikoyat qilishadimi deb qo'rqayapman. Shundog'am yetarlicha gap so'zga qoldik. Ha, ustimizga tuproq tortib ko'mishsa-yu, ular gap so'z qilishdan qutulsa, biz o'lib qutulsak. Men shuni harakatida yuribman. Ishonchli odam qidiryapman. Sen buni o'ylama. Xayr. Xo'sh. Tayyormizmi? Tayyormiz. Tayyor bo'lsak boshladik. Qani bo'l, ol shuni kerida. Men qurbaqani tutib buni ichiga solaman, sen esa qopqog'ini bekitasan. Xo'p. Boshladim. Sen qo'l sasib tur. Qayerda? Qana, qayerda? Mana shu yerda. Shoshma, shoshma. Qo'shdimi? Tuta olmadim. Mayli, boshqasi bordir. Qani? Tutdim. Bir. Yana bormi? Bor, bor. Ana, qarang, qarang, ana bu yerda bor ekan. Qurbaqa qani? Suvda? Uni suvga otdim. Feride, bu qanaqasi? Mayli, boshqasini topamiz. Opa, kimga to'qiyapsiz? Hech kimga, shunchaki. Hech ham unaqaga o'xshamaydi-ku. Bu nima deganing? O'zimcha to'qiyapman, nechmiya? Nechmiya? Senga ko'p gapirishni istamayman. Bilaman, hamma so'rayverib boshingni og'ritib yuborishdi. Lekin bolangni berma. Opa, shundoq ham bir qarorga kelishim qiyin bo'ldi. Ammo to'g'risi shu. Ishonchim komil, Kumush xonim unga yaxshi ona bo'ladi. Lekin keyinchalik bola uni ona desa sen siqilasan. Qanday katta bo'layotganiga qiziqasan. Tili chiqishiga, qadam bosishiga. Meni qiynamang, opa, iltimos. Bu haqda gaplashmaylik. Seni tushunaman. Bu yerda unga qiyin bo'lishni o'ylayapsan, ammo bu yechim emas, Nejmiya. Turmush qursang, bolaga oila bersang-chi? Ha?
qurbaqalar bugun biroz g'alatroqmi? Unday qilmang, Kamron. Unday qilmang dedim. Mana sizga. Mana. Berdi. Birga bo'lsak zerikmaymiz, siz yersanmi? Sen mensiz, men sensiz yasholmaymiz, Ferida. Yasholmaymiz. Sensiz yashashni o'rganishni istamayman. Sen ham mensiz yashashni o'rganma. Men bolaligimda yo'q o'rganganman. Hali unutganim yo'q. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Unday bo'lsa nikoh ishini payshanba kuni hal qilamiz. Halalardan bir kun o'tib bizning nikohimizni o'qiysiz. Nariga ayolingizning roziligi bormi? U hozir fikrini bayon etadigan ahvolda emas, kasal. Bo'lmaydi, rozi bo'lishi shart. Xavotir olmang, rozilik beradi. Menga xabar qilarsiz, xudo xohlasa. Sharmandalikni ko'rib qo'y. O'g'lining sarqitini nikohingga ol, keyin esa xotiningga hullachi top. Uyda beva qizi ham bor, ornomiz yo'q bularda. Nega yomg'ir yog'mayapti deyotgandinglar? Mana shuning kasofati tufayli ornomiz qolmadi. Barakam yo'qoldi. Uyat, uyat, shunaqa ham bo'ladimi? Gapirma. Gapingiz bo'lsa, yuzimga ayting. Nima deyotganingizni eshitmayapman. Tushunmayapman. O'zimga gapiring. Uyatsiz. Ayyorligini-chi buni. Xo'sh, do'stlarim, darsimiz tugadi. Chiqishingiz mumkin. Qurbaqani o'z joyiga qo'yib kelamizmi? Bu qurbaqa hovlimizda allaqachon o'ziga joy topib olgandir. Mahkam ushlab olishing kerak edi. Yo'q, unday emas. Maktabga kelganimizda hovliga qo'yib yuborishini aytgandim-ku. Shunday qildim ham. Shu tarzda bir so'zli odam ekanimni ham isbotladim sizga. Huzuringizdan chiqib ketmoqdaman, afandim. Omon bo'ling. Kiride. Qayoqqa? Ishim bor. Xayr. Qanaqa ishing bor? Shaxsiy. Shundaymi? Qiziq o'challigim uchun uzr. O'rganib qolganman-da. Kamron bey? Bu tomondan. Yo, bu tomondan. Nega endi Kamron bey? Yig'ilish o'qituvchilar xonasida bo'ladi. Hamma bizlarni kutyapti. Marhamat, yuring. Uni ro'moli yashil edi. Men ham cho'li qushiga o'xshashni istayman. Lekin seni bunaqa ro'moling yo'q-ku. Menga nima? Men cho'li qushiga o'xshashni istayman. Menga nima? Cho'li qushiga o'xshamoqchiman. Nima bo'ldi? Ammo Gulje.
Feride xonim, salom. Men Gulchaga dars berish uchun. Feride xonim, marhamat. Jalo qishi keldi. Kotikcha. Lekin bu nomni yoqtirmadim. Senga boshqa ism qo'yamiz. Nima bo'ladi? Masalan, Stoyanqoq. Juda yaxshi. Kechirasiz, kiyintirayotgandim, ammo sizga o'xshashni xohlayotganini aytgach. Menga ham shunaqasini topamizmi? Topamiz albatta. Marhamat. Shunday emasmi, Kamron bey? Kamron bey, shunday emasmi deyapman? Albatta, fikringizga qo'shilaman. Merci. Rahmat, Kamron bey. Qaraylar, ko'ryapsizmi? Maktabimizga tashqaridan kelib qo'shilgan muallim sifatida Kamron bey ham meni fikrimni qo'llab-quvvatlashi buni qanchalar to'g'ri ekanini ko'rsatib turibdi. Mudira xonim, o'quv yo'nalishimiz osonlikcha o'zgartiriladigan narsa emas. Aleksey, siz charchagan ko'rinasiz. Majlisni ertaga davom ettiramiz unda. Yaxshi qolinglar. Men chiqishim kerak. Noto'g'ri gapirib qo'ydimmi? Ha, juda ham. Bugun hamma ishni noto'g'ri qilyapman. Bir narsa so'ramoqchi edim. Feridaning bugun qandaydir ishi bormi? Bilmadim. Nima bo'ldi o'zi? Shoshilgancha chiqib ketdi. Dugonalaridan so'rab ko'r. Ular bilishar balki. Keyingi darsimizgacha shu 4 harfni mashq qilasan, xo'pmi Gulje? Xo'p. Ertagacha 2 varaqqa to'ldirib qo'y. Bo'pti. Keldilar. Dadam keldilar. Dadam keldilar. Dada! Dadam keldilar. Boshimdagini qarang dada. Feridada ham xuddi shunaqasi bor. Go'zal qizimga juda yarashibdi. Feride xonim ichkarida Murod bey. Menga bitta qahva bering. Sizga nima olib kelay? Rahmat. Meni darsim tugadi. Gulchaga ketganimni aytib qo'yarsiz. Xo'p. Ko'rishguncha. Xayr. Thank you.
tuya qush ham sizdan ko'ra aqlliroq. U yerda nima qilyapsiz? Yashirmayapman. Soatimni o'chirib qo'ydim, shuni qidirayotgandim. Yaxshi. Qidira qoling unda. Qayerdan kelyapsan? Bir dugonamning yonidan. Men taniymanmi? Yo'q, yaqinda tanishdim, tanimaysiz. Ismi nima? Nega so'rayapsiz? Qiziqdim. Qiziqmang. Xo'p, Feride xonim, qiziqmayman. Tushunmayapsan. Seni bir gaping bilan jannatdan jahannamga tashlanyapman. Bir qarashing bilan jahannamdan jannat tomon uchaman. Senga juda oson. Qayrilik azobiga osongina ko'nikding. Ha, oson ko'nikdim. Ko'nikaman albatta. Nimani kutgandingiz? Yig'lab siqdashimnimi? Shunda xursand bo'lasizmi, Kamron? Aybga buyurmang. Meni jarohatlarimni tili yo'q, Kamron. Men doimgidek jarohatlarim ustiga kulgi suratini chizaman. Va yo'limda davom etishga urinaman. Iltimos, meni boshqa qiynamang. Xo'pmi? Omadingni bersin. Sizni ham omadingizni bersin. Feride, qayerda eding? Kamron bexavotir oldi, hammamizni so'roqqa tutdi. Dars beryapman. Nima? O'zimni o'zim boqishim kerak. Lekin shart emas-ku, qallig'ing bor. Ha, unashtirilganman, to'g'ri. Shu sababli, iltimos, bu mavzuga chek qo'yaylik. Chunki o'zim xohlaganimda aytib beraman. Xato qilganingni bilasan, shunga yashiryapsanmi? Yo'q. Kamronga surpriz qilmoqchiman. Xo'sh, kimga dars beryapsan? Qiz bolami, o'g'il bolami? Kelishgan yigitmi? Juda shirin mittigina qizga. Ismi Gulje. Chiroyli ism, shundaymi? Murodbeyning qizi Guljemi? Sen qayerdan tanisan? Dadasi tufayli Guljeni tanimagan odam yo'q. Hamma yosh xonim hayoti mobaynida bir marta bo'lsa ham o'zini Murodbeyga ko'rsatish uchun Guljeyga yaqin bo'lishga harakat qilishadi. Shunaqa deysanmi? Juda omadli ekansan. Bir tomoningda Kamronbey, bir tomoningda Murodbey. Nimalar deyapsan? Men u odamni yuzini ham ko'rganim yo'q. Qiziqmayapman ham. Men qizini o'qitaman. Boshqasi menga kerak emas. Yusuf. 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 Labay. Uchdan yettigacha qayerda eding? Hamma joyda. Savolimga to'g'ri javob ber. Ming tish buyurishdi. Shifoxonaga bor, mol doktoriga bor, sirma qiz kasal bo'lib qolganmish, xulosa tinganim yo'q. Tinchlikmi, yigitlar? Xush kelibsiz, dada. Nima gap? Hech gap yo'q. O'zi. Ertalab ketayotganingda tushdan keyin kasalxonaga boring deding. Borgandim, yo'q ekansan.
butalay unutibman dada. Men tufayli bu ayol hayotdan ko'z yumishi mumkin. Nomayla. Shifoxonaga ketyapman. Yaxshi bor. Hayırlı akşam.